الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلق محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله تعالى بيرجن رزقه الله تعالى تقديره رازلي ديجن kitobdan o'qiyotgan darsimizni inshaalloh bugun davom etkazamiz. Bugungi suhbatimizni hukamolardan birini gapi bilan boshlaymiz. Hukamolardan biri aytadiki, bechora odam bolasi deydi. Agar kambag'allikdan qo'rqib mehnat qilayotganda ham, do'zaxdan ham qo'rqib mehnat qilganida ikkalasidan teng qutulgan bo'lardi. Boylikka intilib mehnat qilayotganda ham, jannatga intilib mehnat qilganda ikkalasiga teng yetardi deydi. Qaytaramiz. Kambag'al bo'lib qolishdan qo'rqib ishlayotganingda ham odam bolasi do'zaxdan qo'rqib ham yashaganingda hayotda ikkalasidan teng qutulading, kambag'allikdan ham, do'zaxdan ham. Boylikka intilayotganingdek, jannatga ham intilib mehnat qilganingda ikkalasiga teng yetarding. Biz rizqni bozordan, guzardan, do'kondan, boshqa joydan istaymiz. Alloh azza va jalla aytayaptiki, rizqni Alloh taoloning huzuridan istaylar. Unga ibodat qilish bilan, uni bergan ne'matlarga shukr qilishlik bilan. Demak, pul topishni o'rgatgan dinimiz aytayaptiki, Allohning ibodatini birinchi o'ringa qo'y, hamma muammoing Alloh taoloning zimmasiga bo'ladi. Demak, bu hakimning gapiga quloq soladigan bo'lsak, albatta bunda bir katta bir ma'nolar bor. Biz 12 soat, 10 soat, 20 soat Allohni qodir qilgancha dunyo ishlariga, tijoratga vaqtimizni sarflaymiz-da, 8 vaqt namoz o'qib chiqib ketib qolamiz. O'zimizni olib gapiramiz endi. Ramazon oyida Alloh farz qilganiga uchun ro'zani tutamiz, boshqa kunlarda nafl ro'zani tutmaymiz. Ehtiyoj tutganda majbur pulni beramiz, yonimizdagidan hijoyat bo'lganda ixtiyorimizda masjid sandig'iga tashlab qo'ymaymiz. Odam bolasi dunyoda kambag'al bo'lib qolishdan qo'rqib mehnat qilgandek, do'zaxdan ham qo'rqib mehnat qilsin-a. Rizq haqida gapirilgan shu 9 ta darsimizdan bir qancha bittadan hadis, bittadan hakim hadisoyaki oyatdan keltiramiz. Ana shu hozir gapirilgan hakimning so'ziga quvvat bo'ladi. Birinchisi, Allohga tavakkul qilishlik. Astag'fir billah, va man yatawakkal alallohi fa huwa hasbuhu. Kim Allohga tavakkul qilsa, odamni hamma hisob-kitobi Alloh taolaning zimmasiga bo'ladi. Allohga tavakkul qilgan el na qalqonni, na qalqondan g'amini yer. Tavakkul nima edi? Rizqingiz kelishiga sabab bo'lgan ishni qilasiz, natija haqida g'am qilmaysiz. Mehnat qilasiz, qalbingiz Alloh bilan bo'ladi, qo'l ishda bo'ladi. Bu bir. Ikkinchisi, va man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan va yarzuquhu min haythu la yahtasib. Kim Allohdan taqvo qilib yashasa, Alloh har qanday muammodan chiqib ketishning yo'lini ko'rsatadi. Inson o'zi qilgan gunohi tufayli bir mushkilaga, problemaga kirib oladi. Endi chiqishlikka boshqa chiqilgan paytda Allohdan qo'rqib yashaydigan bo'lsa, Alloh taolo chiqib ketadigan joyni ko'rsatib qo'yadi. Biror marta hayotingizda sinab ko'ringda. Taqvo qilib 3-4 kun yashaganda problemaga kirib qolganingizda Alloh taolo qanday yechimni berib qo'yganini ko'rasiz. Sizni qiynayotgan, sizni bir mushkilaga tiqayotgan odam shu mushkilaning yechimini o'zi ko'tarib keladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadislarda keldi. Mana hozir oyat hadislarda aytamiz, shu gapni qanchalik to'g'ri ekanligini tushunib olaylik. Kim rizqini keng bo'lishini, umrini uzun bo'lishini xohlasa, siylay rahim qilsin. Siylay rahim nima edi? Qarindosh urug'larning holidan xabar olishlik. To'g'ridan to'g'ri topayotgan pulimizga, yashayotgan o'rnimizga aloqasi bor. Siylay rahim qiladigan bo'lsin. Faqultu astagfiru robbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrora. Nuh alayhissalom o'zini qavmini da'vat qilib, Robbisiga shikoyat qilyapti. Mancha da'vat qildim, bitadan gapirdim, to'plagan gapirdim, pishiradan gapirdim. Nima dedim ularga? Sizlar istig'for aytinglar. Sizlar qilgan gunohlarga tan olinglar. Gunohkormiz deylar. Gunohdan tiyilish harakat qilinglar, kechirim so'ranglar, ustingizga yomg'ir jo'natadi. Va yumzidukum bi amvalin va banin. Mol dunyo va farzandlardan quvvatlantirib qo'yadi. Sizlarga daryolarni beradi, sizlarga bog'roqni beradi. Rizqimizga to'g'ridan-to'g'ri aloqasi bormi? Shuncha aytyaptimi hakim? Sen Allohdan qo'rqib yashaganingda, do'zaxdan qo'rqib yashaganingda kambag'allikdan ham qutular eding. Yo, ishonmaymiz mana shuncha aytilgan oyatlarga. Keyingisi, haj va umra dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Xuddi o't temirni kuydirib, ichidagi kir, najos axloqlarni ketkizgandek, haj bilan umra faqirlikni ketkizadi dedi. Pul chisi to'plandimi? Kambag'alchilikmi? Boring umraga, hajga. Allohdan so'rab keling, hajga borib kelib, kam bo'lgan odam yo'q. Chunki payg'ambarimiz aytadi, haj bilan umra kambag'allikni ketkizadi. O't temirni qizdirib, ichida axloqni ketkizgandek. Keyingisi, ya ibn adam tafarrog'li ibodati amlo sodraki g'ina va asuddu faqraki. Hadis qudusida Alloh taolo aytadi, ya odam bolasi, qalbingni meni ibodatimga bo'shatib qo'ygin, ko'ksingga boylikni to'lg'izaman.
xotirjamlik degan boylikni beraman, qo'lingga baraka beraman dedi. Agar shunday qilmasang, qalbingga ochlik, to'ymaslik degan narsani tiqib qo'yaman, qo'lingni ish bilan ovora qilib qo'yaman dedi. Qaysanga kirsa ham, 70 ga kirsa ham mehnatdan qolmaydi, kami tugamaydi. Demak, bu hakimning gapida jon bor. Inson do'zaxdan qo'rqib ishlasin, dunyoda kambag'al bo'lib qolishdan qo'rqib ishlayotganda. Albatta, ikkalasidan teng qutuladi. Boylik intilgandek, jannat intilib mehnat qilsin, ikkalasiga teng yetadi. Xo'p, faqir kishi bilan boy kishi. Bular o'rtasidagi mana bahsni yuzatdik. Faqir kishi fazilati odamlarning huzurida boy kishidan ko'ra baland bo'ladi. Sababi, boyni boylik uchun yaxshi ko'rsiz, boyni boylik uchun hurmat qilayotgan bo'lsangiz, boyni gapini olayotgan bo'lsangiz, boylik uchun ertaga kambag'al bo'lib qolsa olmay qo'yarasiz gapini. Chunki odamlar uni boyligini hurmat qilyapti. Boyligidan hayo qilyapti. Endi kambag'al odamni o'zidagi insoniy xislatlari uchun yaxshi ko'rishadi. Odamgarchiligi uchun, kechirimliligi uchun, bag'ri kengligi uchun bu narsani totolamaydi hech kim. Bu yo'qoladigan narsa emas. Boyni pul uchun yaxshi ko'ramiz, kambag'alni o'zini fazilati uchun yaxshi ko'ramiz. Abdulloh ibn Mas'ud roziyallohu anhu aytadi: "Mal'unun man akrama bil ghani va hanal faqir." Boyni hurmat qilib, e'zoz qilib, kambag'alni xor qilgan odam mal'undir, la'natga loyiq deydi. O'zimizga olaylik bu gapni. Kambag'alni mensimasdan to'g'atmayotgan odam, boyni boylik uchun haybatlanayotgan, hurmat qilayotgan odam Allohga la'natga loyiq odam deydi. Biz o'lchalarimiz qanaqa? Qudarnachilik qilayotganda yoki kim bilan jo'ra tutmish tolanayotgan paytda kimlarni ulfat bo'lishlikda qaraymiz, kim bilan muomala qilishlikda. Dunyoviy manfaat chiqadigan bo'lsa yaqinroq bo'lamiz, agar dunyoviy manfaat bo'lmasa nandaroq qilaveramiz. Biz o'lchalarimiz aynigan. Ibn Asakir rivoyat qilgan hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ay Ali roziyallohu anhudan: "Alloh subhanahu va taolo idza g'azaba ala ummatin lam yunazzil biha azaba khasfin wala mahsin. Ghallat as'aruha, tahbusu amtaruha." وَيَلِي عَلَيْهَا أَشْرَارُهَا İbn-i Asakir rivayet. Allah da kavmi yaman görse, ben hazır yetekken de bu şuna kavm ki, kambag'alni mensimiydi, kambag'alni halkaladı, boylik hurmat kıladiyan bosa, Allah bu kavmi yaman görse, elbette bana cünnetip kırıp taşamasakken. Hadis-i karesek, bu kavmda Allah da Allah, nahna olanla aşırı varadı, yamgalarını tosup koyadı, ve üstüge yaman adamlar da başlık koyadı diye. İmam Tirmizi rivoyat qilgan hadisda mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni buyur sahobalardan Umar ibn al-Xattob xalifa bo'lib turganda Sa'd ibn Amr al-Jumahiyda mana tarixini o'tgangi suhbatlarda aytdik. 1000 dinor oltinni berganda ertamangacha taqatib chiqdi. Qo'liga 1000 dinor oltin kelganligini ko'rib turib, inna lillahi va inna ilayhi rojiun dedi. Ey Alloh saqlasin, biz Allohning mulkimiz, ya'ni insonga musibat yetganda aytadigan oyatda. Ayoli nima bo'ldi? Musibat keldimi dedi? Ha, musibat keldi dedi. Oxiratimiz vayron qilganasi yuzimizga kirdi dedi. Ayol aytdi, chiqarib tashlaydi bo'lmasa dedi, chiqaramiz dedi. Yordam berasan, yordam ber. Nima edi u dedi? 1000 dinor oltin dedi. Ularga dunyo kelsa qo'rqib ketganlar. Lekin chala o'lgan dunyo. Sa'd ibn Amr Jumahiy ana shu pullarni tarqatib bo'lib aytadiki, men Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shundan shunday hadisni eshitganman dedi. Ular nimaga qochgan? Nimaga faqirlikni ixtiyor qilgan? Ular payg'ambarimizning hadisiga amal qilganlar. Payg'ambarimizda shunday so'zlashganman. Bu imomi Termiziy keltirgan hadis, imomi Alboniy buni sahih deydi. Jannatga kambag'al musulmonlar boylaridan 500 yil burun kiradi degan payg'ambarimiz. Hattoki kambag'al musulmonlar jannatga qarab ketayotganda bitta boy aralashib olar ekan. Bu sahih hadisda kelyapti. Shular bilan qo'shilib turib qolaman deb jannatda eshigini tagida turib olar ekan ko'pchilik ishida. Shunda qo'lidan ushlab hisob-kitobga qaytadan olib qo'yilar ekan. Ana shu kunda inson faqir bo'lib, qo'lida dunyo matosi ozroq bo'lmaganligiga pushaymon yer ekan. O'sha kunda kambag'al estikina boy bo'lib yashamagan ekanman demas ekan. Kishi yetishmovchiligi bo'lganligidan qiyomat kuni xursand bo'lar ekan, dunyosi haddan taqqa oshishi bo'lganligidan afsus chekar ekan. Bu Imom Termiziy keltirgan sahih hadis.